O'zbekiston Respublikasi Prezidentining rahnamoligida yoshlar, ayniqsa voyaga yetmaganlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, barkamol shaxs etib voyaga yetkazish uchun zarur shart-sharoitlar va imkoniyatlar yaratish, ularning huquq va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, Jizzax viloyat sudida sudiyalar oliy kengashi tomonidan voyaga yetmaganlar orasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olish mavzusida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda voyaga yetmaganlar va ularning ota-onalari ham ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Yangi O'zbekiston gazetasiga bergan intervyusida sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida poklik bo'lishi kerak degan fikrlari bugungi sud huquq sohasida olib borilayotgan islohotlarning nechog'liq adolona amalga oshirilayotganligini ifodalaydi. Shu sababli ham bugungi uchrashuvda ota-ona yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarning ishtirokida voyaga yetmaganlar o'rtasida nazoratsizlik va huquqbuzarlikning ma'muriy hamda jinoiy javobgarliklarning oldini olishlari haqida muhokama olib borildi. Xususan o'tgan yil mobaynida voyaga yetmaganlarning huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan me'yoriy huquqiy baza yaratilib, zamon talablariga mos o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish asosida tobora takomillashayotgani mutaxassislar tomonidan aytib o'tildi. Sudyalar oliy kengashi raisi o'rinbosari voyaga yetmagan bolalarga kelgusida ular tomonidan sodir etiladigan ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladigan holatlarni oldini olish maqsadida tushuntirishlar berib o'tdi. Suhbat davomida ishtirokchilar uchun voyaga yetmaganlar o'rtasidagi jinoyatchilik va ularni barvaqt oldini olishga qaratilgan videoroliklar namoyish etildi hamda esdalik uchun kitoblar sovg'a qilindi. Darhaqiqat, kelajak avlodlarni jinoyat yo'liga kirib qolmasliklari uchun barchamiz birdek javobgar ekanligimizni unutmasligimiz zarur.